Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan quyidagi ajoyib misol yechimini ko'rib o'tamiz. Demak, ikkita funksiya berilgan fx va gx, f kvadrat x minus j kvadrat x top debdi. Birinchidan o'rtoqlar, buni a kvadrat minus b formula bo'yicha yoysak, bilasizlar, fx minus gx bo'ladi, ya'ni a minus b hamda fx plus gx bo'ladi, ya'ni a plus b. Mana ikkitaga yoyildi. A minus b, a plus b bo'lib yoyiladi. Xo'sh, mana shuni yoyib olganimizdan keyin endi o'rniga qo'ysak juda chiroyli bo'ladi. Fx o'rniga mana buni qo'yamiz. Ya'ni 7 kara 2 ni 2x plus 5 kara 2 ni minus 2x taqsim 2. Xo'sh, ayrilgan gx ning joyiga esa 7 kara 2 ning 2x minus 5 kara 2 ni minus 2x taqsim 2 qo'yiladi. Tushunarli bo'ldi-ya? Fx bilan gx joyi qo'yapmiz sekin. Endi xo'sh, bu yoqda ham o'rniga qo'yib chiqamiz. Demak, 7 kara 2 ni 2x plus 5 kara 2 ni minus 2x taqsim 2 qo'shilgan. Demak, 7 kara 2 ni 2x minus 5 kara 2 ni minus 2x taqsim 2. Savol yo'qmi hech kimda? Tushundinglar? Demak, fx gx lar joyiga qo'yib chiqdik yo'yganimizdan keyin. Endi qaranglarda, mahraj bir xil-ku, suratlar qo'shilib ketadi. Suratlar qo'shilganda e'tibor bersanglar, mana bu plus, hop bu minus bo'lsa, bunga ta'sir qiladi, buni oldi minus bo'ladi. Ya'ni bunday bo'ladi. Mana yozamiz. 7 kara 2 ni 2x plus 5 kara 2 ni minus 2x minus 7 kara 2 ni 2x mana bu minus o'rtaga ta'sir qilsa plus bo'ladi. 5 kara 2 ni minus 2x taqsim 2. Mahrajda 2 qolaveradi. Xo'sh, endi bu yoqdachi? Bu yoqda qo'shiladi. Ya'ni 7 kara 2 ni 2x plus 5 kara 2 ni minus 2x ga qo'shiladi. 7 kara 2 ni 2x minus 5 kara 2 ni minus 2x taqsim 2. Ana. Endi xo'sh, ko'rib turganimizda hozir 7 kara 2 ni 2x bilan 7 kara 2 ni 2x yo'q bo'lib ketadi. Chunki bittasi plus, bittasi minus. Mana bu ikkalasi qo'shiladi. 2 ni minus 2x dan 5 ta, bu yerda ham 5 ta mana. Qo'shilsa 10 ta 2 ni minus 2x taqsim 2 ko'paytirilgan. Bu yerda 5 ko'paytirib 2 ni minus 2x bilan uni minusligi yo'q bo'lib ketadi, ayrilib. Xo'sh, 7 ta bor, 2 ni 2x dan bu yerda 7 ta bor. Qo'shilsa 14 ta 2 ni 2x bo'ladi o'rtoqlar, taqsim 2 bo'ladi. 10 ni 2 ga bo'lamiz demak 5 kara 2 ni minus 2x ko'paytirib 14 ni 2 ga bo'lamiz. 7 kara 2 ni 2x bo'ladi o'rtoqlar. 5 bilan 7 ko'paytirilganda 35 bo'ladi. Asos bir xil, ko'paytirilganda daraja qo'shiladi. Minus 2x ga qo'shamiz 2x ni. Minus 2x plus 2x 0 bo'lib ketadi. Har qanday sonning 0-darajasi 1 ga teng. Ko'paytirsak 35 ning o'zi bo'ladi. Tushunarli bo'ldi degan umiddamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.